Ona, nima olib beray hayitlik qilib? Uyalmay so'rayvering, jon onajonim. Aldamang, hamma narsam bor qizim deya. Sizdan duo olay toki bor jonim. Bolaligimni bir bora eslang. Eh, nimalar so'rardim sizdan og'rinmay. Pulingiz bor yoki yo'q, tushunmasdim-da. Endi siz ham so'rang, ona, tortinmay. Balki katta narsa oberolmasman. Lek borimni berishga tayyorman, onam. Biroz kamchiliklar bor edi avval, lek hozir ming shukur bisyorman, onam. Nimadir so'rang, axir bor-ku haqqingiz. Duodasiz menga hatto tushlar ko'rganda. Siz ham haqqingizni bir bora so'rang, haqsizlar haqqini so'rab turganda.